Iltimos, kommentga umuman mana shuni qo'yib yubormang. Va eng qizig'i, biz даже bilmaymiz, bu narsa rostdan ham ishlaydimi, yo'qmi. Lekin Goblin va kitob bizga shunaqa dedi. Bilasizmi, o'zi bugun umuman nechta klon keldi? Ikkita. Uchta Goblin bor edi подвал da, esladingizmi? Siz bilan to'rtta bo'ladi. Popona. Siz rostdan ishona olmaysiz kommentga yana. Agarda siz menga ishonmasangiz, mana qarang. Mana buni eslaysizmi? Ha, buni bilaman. Mana bunichi? Qo'lingizda turibdi. Да. Hop. Mana bunichi? Ha, boya anaqada arqonda belanib yotgan edi. Hop. Undan keyin pastda u yoq bu yoqqa baqirib, qo'rqitib yurdi, tualetga qochib kirib ketdim degan. Hop, keyinchi. Keyin mani urib uxlatib qo'yding. Ey, mani aytyapti-da, birinchi san uxlatib qo'yding tualetda deyapti. Men unaqa qilganim yo'q, o'zi eshik ochib berdi. Ну, в моменте bundoq свет o'chib yongandek bo'lib. Ya qarang, Gamit aka, yana yolg'on gapirayotgandek bo'lasiz. To'g'risini ayting, to'g'risini, nima bo'lyapti? To'g'risini ayting. Man qayerdan bilay? Hop, man urushga chiqa olmayman. Hop, mana shu Goblin haqidagi narsalar va стоп. Shoshma, shoshma, bu boy bormidi? Yo'q, bu yo'q edi. E, Maqsud, san yozmayapsanmi, nima deb tanitmayapsanmi? Yo'q, man tekkani yo'q, брат. Uni juda qattiq jahli chiqdi. Endi navbat unga, qochib qutulib bo'lmaydi. Yaxshi! Nimaga xursand bo'lyaptilar Gamit aka bu narsaga? Adrenalin olyapmiz-u, zo'r bo'lyapti hammasi. Goblin aytgandi, Gambitga umuman ishonmanglar deb. O'zi ishonmaslik kerak Gambitga. E, man bilmayman, bilmayman. Endi yoningdagi odamga ishonasanmi yo san левый odamga ishonasanmi, jigar? E, xullas, va kitob chemadanga solib tasha, Maqsud. Xullas, do'stlar, umuman nima qilish kerakligini tushunmayman. Men umrimda bunaqa vaziyatga tushmagan va bilmayman bunaqa vaziyatda nima qilish kerak. Sizlar o'zinglar fikrini kommentariyaga yozib qoldiringlar, nima qilishimiz mumkin, qanaqa variantimiz bor. O'ylashim bo'yicha biz Gambitni tuzatdik, lekin hali sinab ko'rganimiz yo'q. Keyingi seriyada sinab ko'ramiz. Lekin man bir kechada bittagina klon bilan yurganmiz shuncha paytgacha. A bu safar 3 ta Gambit aka bilan kerak bo'lsa 4 ta klon keldi va man to'g'risi qo'rqyapman o'sha. O'zi to'g'risi, mana san oldinglarda haqiqatni gapirganman. O'zimdan nima qilaman, bir ham jasur bilan мачо yasab, rostdan qo'rqyapman уже. Shuning uchun ham man Darknetni tugatmoqchiman. Darknet oltita qism, oltita легендарный qism. Hammalarga rahmat kattakon aktivlik uchun. Agarda Darknet dengiz chiqishini xohlasanglar, o'sha gap, do'stlar, layk, 101 000 layk, 22 000 obuna kerak. Obuna bosinglar albatta, chunki bu kanalda мощный obuna kerak va balkim хотя sizlar aktiv berayotganingiz uchungina davom etarmiz. Shuning uchun давайте, do'stlar, aktiv beringlar. Darknet yettinchi qism bo'ladimi, yo'qmi, hammasi sizlarga bog'liq. Man hech kimga ishonishni ham уже bilmayman. Maqsudga ishonsam, Maqsud o'ldiryapti. Gambitga ishonsam, ko'rasizlar, qanaqa xuddi yolg'on gapirayotgandek gapiryapti, xuddi o'lik topayotgandek gapiryapti. Nima bo'layotgan bo'lsa ham, menga juda ham qiziq bo'lyapti и дальше bu narsa davom etishini xohlayman, chunki adrenalin, yangi narsalarni ishqiboziman. Так что nima bo'lsa ham, yettinchi qism, sakkizinchi qism и так далее ketishini xohlayman. Uning uchun sizlar поддержка qilib turishinglar kerak, подписка ga kallani qo'yib qo'yinglar. Let's go. Погнали. Agar Darknet yangi qism bo'lishini xohlasanglar, просто layk bosinglar, obuna bo'linglar va Sardorni ham kerak bo'lsa qutqaramiz va yangi qismi chiqadi va bu esa sizlarga Darknet oltinchi qism. Video tugadi. Agarda siz videoni shu joygacha ko'rgan bo'lsangiz, kommentariyaga 7 sonini yozib qoldiring va biz esa tezroq shu sonni olishga harakat qilamiz. Va mana bu yerda esa yana bir yangi videom turibdi. Hoziroq o'tib ko'ring.